زي مدلينا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى رسالة فيها محبة وخير وسلام، رحمة من المولى تعالى. كل حيوان معجزة، حكايات كتير عبرة وعظة، تعالوا نفهم الحكاية وإيه غرضها وقصدها. مغروبة لينا الأمثلة، سهلة وبسيطة المسألة، حلوة الحياة طول ما القلوب خايفة يا ناس على بعضها. Yigirma sakkizinchi qism. Abrahaning fili va abobil qushlar. Birinchi voqea. Hoy, Rad, to'xta. Shu kichkinagini mushukchaga kuchin yetdimi? Bechora adashib qolib, uyini izlab yuribdi shekilli. Qo'rqma kichkintoy. Sen bugun mehmonimizsan. Mehmon esa otangdan ulug'. Eshitdingmi, Rad? Kuchingni foydali narsalarga ishlatgin. O'zingdan kuchsizlarga rahmdil bo'lgin. Fil haydab kelgan Habashi Abrahaga o'xshab qolmagin yana. U g'irt ahmoq, takabbur kimsa bo'lgan. Ahmoq deb Abrahani aytyapman. Bechora filni emas. Filda ayb yo'q. Bu voqeani eshitmaganmisan? Mayli. Unda o'tir. Hozir aytib beraman. Axir kelganingni hamma bilsin. Yerni bor kuching bilan urgin. Tushundim. Xo'p bo'ladi dadajon. Lekin men loy o'ynamoqchi edim-da. O'yinni qo'y. Undan zarur ishlar bor. Qanaqa ishlar? Masalan, ovqat topish kerak. Ovqat hamma yoqda bor-ku. Biz tayyor o'sib turgan o't o'lanlarni yeymiz-ku. O'rmon podshohi sherga o'xshab boshqa hayvonlarni ovlamaymiz. Sherni o'rmon podshohi deb kim aytdi? Hamma shunaqa deydi-ku. Bo'lmagan gap bu, unga ishonma. Dada, ko'lmakka borib balchiq o'ynab kelay. To'xta. Nima qilmoqchisiz, dada? Endi meni ham o'zimni ko'lmagim bor. Unda oldin hech kim cho'milmagan. Rahmat, dadajon. Podshoh Abraha hazrati oliylari qo'shin tayyorgarligi haqida nima deydilar? Bularning hammasi eski usullar. Hamma arab qabilalari ularni biladi. Bizda ham, Yamanda ham hamma biladi buni. Lekin bizning askarlar boshqalardan ko'ra yaxshiroq jang qilishadi. Yo'q, bo'lmaydi bu. Menga dushmanni dahshatga soladigan, hammasini yo'q qilib tashlaydigan maxsus qo'shin kerak. Firavunlarga o'xshab, zambarakdan otaylik unda. Xo'sh, nima deysiz? Yo'q, shunday qurol bo'lsinki, hech kim ro'para kela olmasin, hech kim to'xtata olmasin, xuddi Afrikani fillariga o'xshab.
Toptum. Ha, fillar kerak, fillar. Qayoqqa ketyapsiz, dada? So'rama, o'g'lim. Bunaqa qorong'uda yolg'iz yurmang, dada. Katta yigit bo'lib qolibsan-ku, o'g'lim. Endi menga ham aql o'rgatyapsanmi? Yo'q, dada, aql o'rgatish emas. Men ham birga boray, deyapman-da, xo'pmi? Yo'q. Nega? Menga qara, o'g'lim. Men endi qaytib kelmayman. Nega qaytib kelmaysiz? Sababini so'rama, o'g'lim. Undan ko'ra gapimga quloq sol. Balki boshqa ko'rishmasmiz. Labbay, dada, ayting. Men bir paytlar nihoyatda baquvvat edim. Lekin hech kimga zulm qilmadim. Kuchimni faqat yaxshilikka ishlatdim. Endi esa qarab qoldim. Sen ham shunday bo'lgin, o'g'lim. Sizni tushunmadim, dada. Men hech bir maxluqqa zulm qilmadim. Chunki kuchlilar kuchsizlarga zulm qilmasligi kerak. Haqiqiy mardlar ana shunday bo'ladi. Hech kimga nohaq zulm qilmadim, hech qachon kuchsizlarni urmadim. Sen katta hayotga qadam qo'yyapsan. Bir kun kelib sen ham baquvvat fil bo'lasan. Lekin mard bo'lgin. Ojizlarga kuch ishlatib nomard bo'lmagin. Endi esa to'daga qayt. Ovchilar Afrikadan kelishdimi? Yo'q, hali qaytishmadi, hojam. Nega? Nega kech qolishyapti? Fillarni ovlab Afrikadan Yamanga olib kelishga ancha vaqt ketadi, hojam. Keyin ularga maxsus qafaslar tayyorlash kerak. Menga qara, hoy vazir. Meni boshimni og'ritma. Fillarni ertagayoq yetkazib kelinglar. Ular mana shu yerda bo'lish kerak. Bosh ustiga, hazrati oliylari. Qo'mondon, agar mumkin bo'lsa, sizga ikki og'iz gapim bor edi. Labbay Jabal, sen bilan Batata eng yaqin do'stlarimsizlar. Mahib, axir bir umr qabristoni yonida o'tirmaysan-ku, to'g'rimi? Otang mart fil edi. Ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. Qo'mondon, sizni tushunib turibmiz, lekin o'rmonda g'alati ishlar bo'layapti. Buni siz ham bilishingiz kerak, bizga tushuntirib berishingiz kerak. Nima bo'layapti? Bizga inson degan mahluqotlar kelishdi. Ular kichkina, ozg'in, lekin juda yam ko'p. Xo'sh, nima qipti? Ular g'alati ishlar qilishayapti. Yerni qazib, katta kon chuqur kavlashayapti. Undan keyin daraxtning barglari bilan ustini yopib qo'yishayapti. Bu nimasi? Nima qilisharkan bunaqa chuqurlarni? Bilmadim. Lekin qabristondan ajdodlarimizni suyaklarini o'g'irlamoqchi bo'lishsa, men ularni kunini ko'rsatib qo'yaman. Qo'rqoqlar, bu to'r qayoqdan keldi? Rosa baquvvat ekan, yirtilmayapti. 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 Mahib! Mahib, qoch! Ular seni yapib qolishadi! Qoch! Bo'la qol! Nega turibsan? Qoch, Mahib! Yo'q, do'stimni qutqarishim kerak. Foydasi yo'q, qoch! Tezroq qoch! Yugur, Mahib! Bo'la qol! Ana bu tomondan nayza uchyapti! Hozir seni ham o'ldirishadi, Mahib! Bo'la qol! Qoch! Qoch! Boshqa tomonga ketdik! Voy oyog'im! Mana bu to'lqindan boshim aylanib ketyapti. Mahi, endi bizni o'ldirishadimi? O'ldirmoqchi bo'lishsa, o'rmonda yoq o'ldirgan bo'lishardi. Qayoqqadir olib ketishyapti. O'zi bizni nima qilishmoqchi? Bilmayman, Jabal. Sen nima deysan, fillar qo'mondoni? Men endi qo'mondon emasman. Sizlarni himoya qila olmadim. Thank you.
mana fillar hazrati oliylari. Ular nega bunaqa qilishyapti? Qo'mondan Abrahaga salom berishyapti. Ularni salomi shunaqa ekan. Zo'r ekan-ku. Nega mana bu fil salom bermayapti? Bilmadim. U o'zi shunaqa ekan. Hech bo'ysingiz kelmaydi. Nega qo'mondan buyrug'iga bo'ysinmaydi? Urmadilaringmi? Hojam, rosa urdik. Tinmay kaltakladik. Lekin juda yomon. Qaysar ekan. Unda ovqat bermanglar. Qorni ochsa, g'iring demaydigan bo'ladi. Gapimga tushundilaringmi? Bosh ustiga, hojam. Ovqatlari zo'r ekan. Indamay yigit. Kechirasan, Mahim. Qaniydi, senga ham ovqat bera olsam. Mahim, nega bizga o'xshab buyruqni bajarmayapsan? O'sha qo'mondan Abrahaga salom bersang nima qilardi? Rostanam. Sal boshingni egib, xartumingni ko'tarsang bo'ldi-ku. Bunaqa och qolmasding. Qaysarliging oqibatini ko'ryapsanmi? Qornim rosa ochdi. Ovqatni hidiga chidab bo'lmayapti. Qarang, hazrati oliylari, katta fil ham aytganini qila boshladi. Mana bu boshqa gap. Bundan juda xursand bo'lasiz deb o'ylagandim. Fildan ham zaril ishlarim bor. Bosh muhandisni chaqiringlar, tez yetib kelsin. Bosh ustiga, hazrati oliylari. Askar, yugur. Mahib. Qilding-da. Endi rosa ko'p ovqat berishadi. Ovqatni deb, qorinni deb, birovga bosh egish, tiz cho'kish, pastkashlik. Baribir men qochib ketaman bulardan. Nega hamma arablar Ka'baga boraveradi? Chunki u Allohga ibodat qilish uchun qurilgan eng birinchi uy, hojam. U Makkada. Men sendan qayerda deb so'raganim yo'q. Nega hamma arablar o'sha Ka'baga yopishib olgan deb so'rayapman? Shunaqa zo'r binomi u? Yo'q, Ka'ba juda oddiy bino. Oddiy toshlardan to'rt burchak shaklda qurilgan. Lekin u Allohning uyi. Shuning uchun uni tavof qilish buyuk baxt. Men o'sha Ka'badan ham zo'r ibodatxona quraman. U yerda faqat menga ibodat qilishadi. Tushundingmi? Men bir umrlik muhandislik qilib, turli binolar qurganman. Lekin yagona Allohdan boshqaga ibodat qilinadigan joyni qurishga qo'limni ham tekkazmayman. Chunki hali meni saroyimda shu gaplarni aytyapsanmi? Xiyonat, sotqinlar, bosh muhandisni qamoqqa tiqinglar. Fillarning oyog'ini ostiga tashlanglar, tepkilab o'ldirsan. Men tushunmayapman. Axir sen ular aytganidek qo'mondonga salom berding-ku. Nega ovqat berishmayapti? Men jazoga loyiqman. Chunki o'zimni xo'rladim. Meni asir qilgan zolimga ta'zim qilishga rozi bo'ldim. Qo'riqchilar kelyapti. Qo'lini yechib yubor. Anavi och filni qafasga solinglar. Menga qara, podsho Abrahadan kechirim so'rab qol. Kasal edim, istimalab shunaqa deb yuboribman degan, bo'lmasa o'lasan. Tushundingmi? Yo'q, men bandasidan qo'rqmayman. Allohni aytgani bo'ladi. Ana va och fil seni tepkilab o'ldiradi, ahmoq. Hey! Kim bu? Sen ham menga o'xshab xo'rlanganmisan deyman. Jamiki mahluqotlarning Robbi Allohdan panoh tilayman. Qo'rqma, senga hech qachon tegmayman. Sendan boshqa hech kimga meni minishga ruxsat bermagan edim. Hoyin bosh muhandisni o'ldiringlar. Filni esa qo'lga o'rgangunicha uringlar. Bosh ustiga, hojam. Sen kimsan? Hojam, men bosh muhandisning yordamchisiman. Himoya qilishga keldingmi? Yo'q, hojam, yo'q. Sizga nonko'rlik qilgan odamni himoya qilamanmi? Hojam, u qurmasa mana men quraman o'sha siz aytgan ibodatxonani. Mana chizmasi.
Şuna kangi zor kılıp kuraman ki, adamlar Kabe'ni koyup bu yerge kiledigen buladı hali. Ooo, rasta çıraylı ku, zor usta ekansan. Hizmetingizde man Hazreti Ali'leri, amringiz baş üstüge. Tüşüngen adam ekansan, hazırak işini başla. Dünyadagi eng zor ibodatxona. Zor ishlading, muhandis. Shunchaki ko'rsatmangizni bajaryapman, hojam. Xo'sh, bu binoga nechta odam keldi? Bittagina odam keldi. Cho'lda adashib qolgan ekan, bir pas dam olay deb kiribdi. Anaqasiga? Ataylab arab karvonlari o'tadigan yo'lga qurdim-ku. Ichida bemalol dam olsa bo'ladigan qilib. Hali ko'pchilik eshitmaganda Hazrati Oliylar hali odam sig'may ketadi. Anavi arobi nima dedi? Bilmadim. Hech narsa demay, yugurib ichkariga kirib ketdi. Nima baloni qidi kelyapti? Hazrati oliylari, boyaki ahmoq arobi ichkarida hojat chiqaribdi shekilli. Voy yaramas ablah, o'ldiraman. Bilmasdan qilgandirdi Hazrati oliylari, musofir odam bu yerni hojatxona deb o'ylagan bo'lsa kerakdi. Yo'q, men ularga ko'rsatib qo'yaman. Arablar ustimdan kulishyapti, lekin hali hammasi yalinib oldimga keladi. Hammasi keladi. Abrahaning qo'shini o'sha paytdagi eng kuchli qo'shin edi. Ka'bai muazzamani buzib, Makka va uni atrofidagi odamlarni qul qilaman. Keyin hamma haj qilish uchun meni ibodatxonamga keladi deb o'ylar edi. Mehmonimiz ham uxlab qopdi-ku. Mayli, mayli. Uxlayversin. Uyg'otib yuborma. Voqeaning davomini ertaga aytib beraman. Inshaalloh. 28-chi qism tugadi. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Iskandar Ashurov. İlmi muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Nuriddin Do'stbekov, Hulkar Bo'riyeva, Isabek Mastonov, Jasur Sharafiddinov, Jamoliddin Abdujabborov, Kumush O'ktamova, Vasila Nozimova, Sevara Fayozova hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Rahmatulloh Jo'raboyev, Oltinbek Ubaytov. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.